Qurolli kuchlarimizning jangovar salohiyatining oshirishga bundan buyon ham alohida e'tibor qaratamiz. Qonunlar o'zgardi, qarorlar o'zgardi, lekin bu qonun, qarorlar bu qog'oz. Lekin bu amal bo'lishi uchun inson o'zgarish kerak. Hech qachon eski tizim qaytmaydi endi. Orqaga yo'l yo'q endi. Bitta mezon, odamlarimizni rozi qilish eng katta maqsadimiz mana shu bo'layapti. Odamlarni, xalqimizni rozi qilmasak, bironta ishimiz, ertangi kunimiz muvaffaqiyatli bo'lmaydi. Og'ir bo'ladi, lekin yakka yagona to'g'ri yo'l shunligini hammamiz bilishimiz shart. Qadrli yurtdoshlar, bugun milliy taraqqiyotimizning yangi bosqichga qadam qo'yar ekanmiz. Biz yutuqlarimiz bilan birga xato va kamchiliklarimizni ham chuqur tahlil qilib, ularning bartaraf etish haqida o'ylashimiz tabiiydir. Albatta biz hamma yerda mana qanday og'ir masalalar bo'lishidan qat'iy nazar xalqimizni sekin dunyoqarashini o'zgartirib, ularni talabchanlik nuqtai nazardan, rahbarlardan so'rash nuqtai nazardan, rahbarlarimizni xalqimizga xizmat qilish nuqtai nazardan katta marra oldik. Bu hech qachon bo'lmagan bizning tariximizda. Hech kim o'ylamasin bu vaqtinchalik ishdir. Hech kim o'ylamasin bu ertaga yana qaytadi-da, biz kabinetda o'tirib faqat kabinetda qaravullash bilan vaqtimiz o'tadi. O'tmaydi endi. Bitta xalq baho beradi. Albatta olgan marramiz katta, lekin shu bilan billa biz endi bu marraga qadam qo'yyapmiz. Juda katta kamchiliklarimiz bor. Juda katta nuqsonlarimiz bor. Hali ko'plarimiz nima qilish kerak, qanday qilish kerak, qachon qilish kerak masalani chuqur anglamasligi ham bu ham haqiqat. Buni ichiga kirmasligimiz bu ham haqiqat. Lekin bitta narsani bilinglar. Biz bir-birovimizni xalqimiz bilan billa shu rahbarlar ham tarbiya topayapti. Nimaga? Xalqimiz talabchanligi ko'targan sari o'ziga va rahbarlarga nisbatan rahbarlarning ham dunyoqarashi joylarda o'zgaryapti desak, bu ham haqiqat. Lekin albatta o'zgarish biz niyat qilgandek, biz olgan rejalar bilan ham nafas bo'lmayotgani bu ham haqiqat. Lekin bir narsani bilinglar, bu ishlarni o'zimiz agar qilmasak, hech kim chetdan kelib bu muammolarni hech qachon yechib bermaydi. Qishloqlarimizda ham, mahallalarimizda ham, poytaxtimizda ham, O'zbekistonimizda ham faqat o'zimiz qilishimiz kerak. Bu haqda so'z borganda yurtimizda xalq bilan muloqotning mutlaqo yangi va samarali tizimi joriy qilganini aytish o'rinli deb o'ylayman. Bugungi kunda xalq davlat idoralariga emas, balki davlat idoralari xalqimizga xizmat qila boshlagani uchun ham odamlarning fikri, dunyo qarashi sekin o'zgaryapti. Sekin o'zgaryapti. Lekin o'zgaryapti. Nimaga desangiz, yana takror aytaman. Davlat idoralariga emas, balki davlat idoralari xalqimizga degan eng katta shiorimizga hamma javqalarda odamlar inonayapti, odamlar ishonayapti. Lekin bitta narsani bilinglarki, hali biz o'zimiz shunga tayyor emas ekanimizni hammamiz yaqqol ko'rdikki, biz tayyor emas bunga. Muammolarimiz juda ko'p. Hali ilmimiz, bilimimiz, tajribamiz bu narsalarni odamlarni rozi qilishga ochiqini aytsak, hali imkoniyatimiz ham bunchalik emas. Lekin bor imkoniyatimizdan foydalanib, odamlarni rozi qilish nuqtai nazardan hamma sohalarda mana 1,5 yil, 2 yil ichida qonunlar o'zgardi, qarorlar o'zgardi. Lekin bu qonun, qarorlar bu qog'oz. Lekin bu amal bo'lishi uchun inson o'zgarish kerak. Xalqimizni eng ishonib qo'ygan rahbarlari, quy pog'onadagi ham, katta pog'onadagi ham rahbarlar talab nuqtai nazardan, mana hurmatli deputatlarimiz bu yerda o'tiribdi. Quy pog'onadagi, yuqori pog'onadagi deputatlarimiz ham har bitta qabul qilgan qonunning pastda bajarishi nuqtai nazardan talabni kuchaytirish kerak. Ana shunda jamiyatimizda vaziyat o'zgaradi. El yurtimiz o'z kuchi va imkoniyatlariga ertangi kunga ishonch bilan qaramoqda. Shuning uchun bir haqiqatni ta'kidlab aytmoqchiman. Xalq bilan bevosita muloqot olib borish, uning dardu tashvishlari bilan yashash, el yurtimizning rozi qilish bu vaqtinchalik kampaniya emas. Bu xalqimizning farovon hayotini, yurtimiz ravnaqini ta'minlashga qaratilgan
uzoq muddatli strategiyadir. Aziz do'stlar, bugungi tahliqali zamonda bebaho boyligimiz bo'lgan tinch osoyishta, erkin va obod hayotni har tomonlama asrab-avaylash va mustahkamlash eng asosiy vazifamiz bo'lib qolmoqda. Shu maqsadda qurolli kuchlarimizning jangovar salohiyatining oshirishga bundan buyon ham alohida e'tibor qaratamiz. Biz dunyo miqyosidagi keskin va beshafqat raqobatga bardosh berish uchun iqtisodiy islohotlarning chuqurlashtirish, jahon bozoridan munosib o'rin egallash, mamlakatimizning eksport salohiyatini yanada oshirishga erishmog'imiz zarur. Tadbirkorlik faoliyatining erkinligini, xususiy mulk daxlsizligini yanada kengroq ta'minlash oldimizda turgan muhim vazifadir. Tadbirkorlik, yana bir marta tadbirkorlik. Biz birinchi qilgan qadamimiz, xalqimiz boy bo'lmasa, vatanimiz, davlatimiz boy bo'lmaydi degan katta shiorni mana shu o'rtaga tashladik. Sekin mana hammalaring ko'ryapsizlar, qishloqlarda har bir oila tadbirkorlik nuqtai nazaridan katta dastur qabul qilyapmiz. Lekin takror aytaman, bu oson bo'lmaydi. Uyg'ontirishimiz kerak. Mudrab yotgan odamlarimizni kechirasizlar, qanday bo'lmasa ham yashashga inontirish, yashash bilan birga yaxshi yashashga inontirish, ishontirish va sharoit yaratishimiz kerak. Bu sharoitni hammamiz birgalikda yaratish nuqtai nazaridan katta harakatlar boshladik, lekin bu yetarli emas. Bu katta harakatlarimizni boshlanishi. Bu borada yirik ishlab chiqarish korxonalari bilan birga turizm, kichik biznes, oilaviy tadbirkorlik, dehqon va tomorqa xo'jaliklarini, hunarmandchilik va kasanachilikning rivojlantirishga alohida ahamiyat qaratamiz. Ayniqsa aholi salomatligini mustahkamlash, xalqimiz hayotini yanada yaxshilash, kam ta'minlangan qatlamlarning ijtimoiy muhofaza qilish, ish haqi, pensiya, stipendiya va nafaqalar miqdorini oshirish doimiy e'tiborimiz markazida bo'ladi. Yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish maqsadida biz Yoshlar kelajagimiz dasturini qabul qildik. Ushbu dastur ijrosi uchun shu yilning o'zida 786 milliard so'm mablag' yo'naltirilmoqda. Buning natijasida 100 mingdan ortiq yoshlarimiz bandligi ta'minlanadi. Yosh oilalarni zamonaviy uy-joylar bilan ta'minlash, yoshlarning ishga joylashtirish, kasb-hunarga tayyorlash va qayta tayyorlash bo'yicha belgilangan katta ishlar izchil davom ettirilmoqda. Hurmatli vatandoshlar, shu kunlarda Indoneziyada 45 ta mamlakat vakillari o'rtasida bo'lib o'tayotgan yozgi Osiyo o'yinlarida navqiron sportchilarimiz shijoat va mahorat ko'rsatib, 15 ta oltin, 19 ta kumush, 19 ta bronza medalni qo'lga kiritganlari hammamizga quvonch bag'ishlaydi. Mamlakatimiz shuhratini dunyoga tarannum etayotgan sportchi yoshlarimizga, ularning ota-onalari, ustoz va murabbiylariga sizlarning nomingizdan, butun xalqimiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildirishga ruxsat bergaysizlar. Biz juda katta niyat qilamiz, yana 2-3 kun bor. Bu ko'paysa bu raqamlar biz juda rozi bo'lardik. Shuning uchun hamma yoshlarimizga berayotgan imkoniyatlarimiz, hozirgi qilayotgan zaminimiz kelajakda jonajon vatanimizni bayrog'i hilpirab gimn aytganda hamma qiyinchiliklar, hamma og'irliklarimiz esdan chiqib, faqat g'alabaga intilishga harakat qilamiz. Ilohim har vaqt g'alabalar biz bilan bo'lishini niyat qilishimiz kerak. Qadrli anjuman qatnashchilari, biz jahon hamjamiyati bilan barcha uzoq yaqin davlatlar, birinchi navbatda qo'shni davlatlar bilan do'stona aloqalarni yanada kuchaytiramiz. Turli xalqaro tashkilotlar, nufuzli moliya institutlari bilan keng tarmoqli hamkorlikning rivojlantirish bizning milliy manfaatlarimizga to'la javob beradi va biz bu yo'lning qat'iy davom ettiramiz. Bayrami bilan yana bir bor
chin qalbimdan samimiy tabriklayman. Mana shu ulug' ayyomda barcha yutuqlarimizning ijodkori va bunyodkori bo'lgan mehnatkash, mard va saxovatli, bag'ri keng va oliyjanob xalqimizga farzandlik mehrim bilan ta'zim qilaman. Rahmat. Fursatdan foydalanib, ko'nglimdagi eng ezgu tilaklarni bildirmoqchiman. Bugun barchamiz nuroniy oqsoqollarga, muhtaram faxriylarimizga mustahkam sog'lik, uzoq umr tilaymiz. Mo'tabar duogo'y onaxonlarimizga chin yurakdan farzandlik tashakkurimizni bildiramiz. Xonadonlarimiz ko'rki va farishtasi bo'lgan munis ayollarimiz doimo sog' omon, baxtli saodatli bo'lsinlar. Chunki ayol ona baxtli bo'lsa, jamiyat baxtlidir. Vatanimiz va xalqimizga o'zining bilim va zakovati, ma'naviy salohiyati bilan xizmat qilayotgan ilmiy va ijodkor ziyolilarimizga yangi yutuqlar yor bo'lsin. Yurtimizda yashayotgan barcha millat va elat vakillari o'rtasida do'stlik va hamjihatlik yanada barqaror bo'lsin. Azmu shijoatli yoshlarimizning, barcha farzandlarimizning baxti kamoli omadini bersin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, xalqimiz omon bo'lsin, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin.